Интересно. Lekin Toshkentga borib keldim, yozib qo'yib hisobladim. 650 dan oshdi. 650 dan oshdi lekin o'sha 700 ga bordi. Mustafa, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Necha kilometr yuryapti 12'simiz shahar ichi, Danlida necha kilometr yuryapti? Shahar ichida 550 gacha boryapti. 550 gacha. Man ishxonaga borib kelaman, unaqa u chopmaymiz. Danliga necha kilometr yuryapti? Lekin Toshkentga borib keldim, yozib qo'yib hisobladim. 650 dan oshdi. 650 dan oshdi lekin o'sha 700 ga bordi. 47 talik ballonni qo'yishgan edi. Juda экономичный ekan. Hali yaxshimi? Ha, u man birinchi marta borishimda Toshkentga. Man birinchi tunniga borib qolgan bilmay qoldim. Mashina ham baquvvat bo'lib yurar ekan. Ha, tez O'sha tunga kelib bopaman deyman. Nexia 3000 yardim oldim, unda qiynalib yurardik. Ancha farq bor. Ancha farqi bor ekan. Ha, bu juda yengil ekan, baquvvat bo'lar ekan. Propan qo'yish kerak ekan. Propan qo'yish kerak. Propan zo'r ekan. Qadrdonlar, xudo xohlasa kimi kilometrlar chiqmayotgan bo'lsa, kim расход lari ko'p bo'lsa, 12 strekerlarda hal qilib beramiz. Kelishlari mumkin. Hozir ballonlarni bitta ko'rsatib o'taman. Assalomu alaykum. O'zim qilib beraman, aka. Hop, ballonimiz 47 talik. Mana shunday to'liklarimiz ham bor sotuvda. O'zimizga murojaat qilaylik, bemalol. Bo'ladi. Ballon 47 talik bilan shahar ichi 550 dan oshiq, Danliga 700 kilometr deyarli. 680 700 kilometr yuryapti. Murojaat uchun telefonlar bemalol. Bunga o'zimiz qo'yib berganmiz. 617 dan mana o'zimiz qo'yib berganmiz bunga. Bemalol murojaat qilib, ishlarni hal qilib beramiz. Xudo xohlasa.